Assalomu alaykum aziz obunachilar, bu Toshkent Hospital YouTube kanali. Bugungi mavzuyimiz yurak nuqsonlari, ya'ni yurak parok kasalliklari. Bu mavzu haqida shifokor kardiolog Laziz Arslonov bilan suhbatlashamiz. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Laziz aka, yurak nuqsonlari, ya'ni yurak parogi haqida ma'lumot berib o'tsangiz. Yurak paroklari, ya'ni yurak nuqsonlari bu hozirgi paytda ya'ni kardiologiyada juda ko'p uchraydigan muammolardan biri. Birinchi o'rinda eng ko'p uchraydigan o'sha yurak ishemik kasalliklari bo'lsa, ikkinchisi o'sha yurak paroklari deyiladi. Yurak paroklari ko'p uchraydi. Yurak paroklari bu ikki xil bo'linadi. Bular tug'ma yurak nuqsonlari va orttirilgan yurak nuqsonlari bo'ladi. Tug'ma yurak nuqsonlari bu o'sha chaqaloqni embrional holatda aniqlangandan keyin, tug'ilgandan keyin aniqlanadigan yurakni nuqsonlarga bo'linadi. Orttirilgan bu hayot davomida orttirilgan kasalliklar natijasida yurakdagi ko'proq o'sha eng ko'p bu yurak klapanlari deymiz, yurak klapanlarini zararlanishi bilan kechadigan patologiyalar, kasalliklar hisoblanadi. Tug'ma nuqsonlar haqida gapirib o'tadigan bo'lsak, yurak tug'ma nuqsonlari hozirgi paytda tibbiyotda bu homiladorlik paytida aniqlanib tashxis qo'yilayotgan diagnozlar hisoblanadi. Chunki ertaga shu homila tug'ilgan paytda nogiron bo'lib qolmasligi uchun, ya'ni hayoti xavf ostida qolmasligi uchun tibbiyotda skrining tekshiruvlar deyiladi. Skrining tekshiruvlar natijasida homilani yuragini to'liq ko'rish mumkin. Ya'ni o'shanda patologiya bor yoki yo'qligi haqida. Eng ko'p o'sha uchraydigan tug'ma yurak paroklari bu fallotetradasi va pallotriadasi degan kasalliklar uchraydi birinchi o'rinda. Ikkinchi o'rinda bu yuraklarda homiladorlik paytida ona qornidagi o'sha arterial venöz qon aralashib turib, o'sha homila kindik orqali oziqlangani uchun bitta homilani qorincha bilan bo'lmachani o'rtasidagi bo'ladigan to'siq bo'lmaydi va u tug'ilgandan keyin u to'siq sekin asta bir yoshga yaqinlashgan sari 1-2 yoshlarda уже sekin membrana hosil bo'lib yopilib ketishi kerak bo'ladi. U patologiya hisoblanmaydi o'zi tug'ilgan paytda, lekin homiladagi shu bo'lmacha bilan qorincha o'rtasidagi to'siq yopilmay qoladi va bu ham уже homiladorlik tug'ma nuqsoniga kiradi. Bularni hozirgi paytda erta skrining qilib erta aniqlash yana ham muhim hisoblanadi. Nimaga? Chunki ertaga bu patologiyalarni davolash ancha qimmatga tushadi va bu o'lim holatiga ham olib kelishi mumkin. Va bu bolani rivojlanishda ham aqliy tarafdan, ham jismoniy tarafdan rivojlanishda orqada qolish ehtimolligi bor. Shuning uchun yurak tug'ma nuqsonlarini erta vaqtda aniqlash, ya'ni shu homiladorlikni skrin paytida aniqlash eng to'g'ri qaror bo'ladi. Ikkinchisi bu yurakni orttirilgan nuqsonlar. Yurak orttirilgan nuqsonlari ko'pincha yurakni o'sha klapanlaridagi o'zgarishlar natijasida yuzaga keladi. Eng ko'p surunkali yurak revmatik kasalligi deyiladi meditsinada. Shu uchraydi. U nima degani? Bu o'sha bemor deymizmi, o'sha shaxs yoshligidan doimiy tez-tez kasallanish, tez-tez tomog'i og'rishi va buning natijasida unga nisbatan organizm o'zi antitelalar ishlab chiqaradi va bu narsa natijasida bu yurak klapanlarini zararlaydi. Yurak klapanlarini zararlagandan keyin tug'ma nuqsonlar aniqlanadi. Bularda ham hozirgi paytda klapanlarni almashtirish, ya'ni protezlash amaliyotlari bajariladi, lekin bu ham katta mablag' talab qiladi, hayot uchun xavf tug'dirishi mumkin. Mana hozirgina tug'ma va orttirilgan kasalliklar haqida to'xtalib o'tdingiz. Buning kelib chiqish sabablari nima? Va bu kasalliklarni oldini olish mumkinmi? Buni kelib chiqish sabablari, tug'ma yurak nuqsonlarining sabablari bu homiladorlik paytida homiladorlarda yetarli miqdorda o'sha vitaminlarni yetishmovchiligi, eng ko'p uchraydigan o'sha anemiya bo'lishi, ya'ni homila doimiy gipoksiyada bo'lsa, ya'ni qon yaxshi kelmaydi, o'zi gemoglobini past, homilaga yaxshi qon yetkazib bera olmaydi. Shuning natijasida rivojlanayotgan birinchi homilani organ rivojlanayotgan davrda yetarli miqdorda biz o'sha homilani vitaminlar va kislorod bilan ta'minlamasak, shunaqa nuqsonlar kelib chiqishi mumkin. Ikkinchi o'rinda o'sha uni shu onani zararli odatlari. Hozirgi hatto ayollarda ham ko'p uchraydi, sigaret chekish, spirtnoy iste'mol qilish. Bu ham o'sha
homilada nuqson, ya'ni o'sha porok aniqlanishiga sabab bo'ladi. Har xil o'sha gipodinamik holatlar ham homilada patologiyalar uchrashiga olib kelishi mumkin. Yoki tug'ma, ya'ni irsiy nasliy moyillik ham bo'lishi mumkin. Shuning uchun skrining sentrlarda o'sha homiladorlarda xromosom, ya'ni genetik kasalliklarni ham aniqlanib oldini olish mumkin. Bu tug'ma poroklar desa, boyagi aytib o'tganimizdek, tez kasallanadigan, tez bezovta bo'ladigan bemorlar doimiy shifokor nazoratda bo'lib yursa, ular o'sha doimiy kerakli tekshiruvlarni o'tib, kerakli miqdorda belgilangan davo rejasini olsa, hech qachon yurakka yuklama patologiyalar rivojlanmaydi orttirilgan. Mana o'sha boyagi yurak revmatik kasalliklarida shunaqa hech qanaqa muammo bo'lmaydi va patologiyalar uchrash ehtimolligi kam bo'ladi. Bularda ham o'sha zararli odatlar, spirtnoy ichimliklar, hozir ko'pmi o'sha chekish dori, bu o'sha sigaret bo'ladimi, o'sha tabletkalar iste'mollar bo'ladi, dorilar. Ularda ham o'sha yurakda klapanlarini zararlab qo'yib, yurakda patologiyalar keltirib chiqarishi mumkin. Ushbu kasallikka chalingan bemorlarning sog'ayish holati qay darajada? Endi bu bemorlarni sog'ayish darajasi boyagi birinchi o'rinda aytganimizdek, baribir moddiy tarafga boriladi. Chunki qachonki o'sha bemorda yetishmovchilik bo'lsa, tug'ma poroklarni olaylik, tug'ma nuqsonlarni. Unda misol uchun yetishmovchilik bor, onada anemiya, u yetarli oziqlana olmaydi, qon ko'paytiruvchilar qabul qila olmaydi, doktorga yetarli vaqtda bora olmaydi va natijada o'sha tug'ma porok bilan tug'ildimi, bu ham уже keyingisi etapi operatsiya. Bunaqa poroklarni sog'ayish darajasi faqat operativ yo'l bilan sog'ayiladi. Shuning uchun keyingi moddiy tarafga borgandan keyin shu tarafi qiyin bo'lishi mumkin. Hozirgi paytda tibbiyot rivojlangan. Poroklarni juda ko'pini shu tug'ma nuqsonlarni bartaraf qiladi meditsina. 90% bartaraf qiladi. Buni esa har doim ham hamma ham ko'tara olmaydi. Chunki bu juda katta mablag' talab qiladi. Shuning uchun hozirgi paytda buni davlat himoyasiga olgan, shunaqalarni ham har yili ma'lum miqdorda belgilangan bemorlar o'zimizda chet mamlakatlarida borib shu operatsiyalarni o'tkazishadi va shu tarafdan o'sha xalqqa yordam berilib, bemorlarning sog'lig'i tiklanadi. Konservativ yo'l qilsa ham bo'ladi, ya'ni konservativ yo'l bilan davolanadi, lekin konservativ yo'l uzoqqa olib bormaydi. Baribir buni oxiri operativ davo hisoblanadi. Operativ davodan keyin bemorda nogironlik darajasi kamayadi va hayotda o'sha ishlash qobiliyati paydo bo'ladi. Lekin har doim ham muvaffaqiyatli bo'lmaydi. Bu ham o'sha 80-90% holatlarida muvaffaqiyatli bo'ladi, baribir 10-20% holatlarida o'lim bilan yakunlanadi. Operativ davo qilingandan keyin ham ular ham dori-darmon bilan yurish kerak bo'ladi, chunki protez qo'ygandan keyin har doim qon suyultiradigan 6 oyda bir shifokor ko'rigidan o'tib turishi, doimiy nazoratda bo'lib turishi kerak bo'ladi. Bu ham o'sha bemorni holatidan kelib chiqib holatda baholanadi. Chunki hamma ham shunaqa rejimni qilolmaydi. Rahmat Laziz aka, azizlar, bu Toshkent Hospital YouTube kanali edi. Ushbu mavzu bo'yicha sizni qiziqtirgan savollar paydo bo'lsa, fikringizni kommentariyada yozib qoldirishingiz mumkin. Keyingi sonlarda ko'rishguncha xayr, salomat bo'ling.